Chiqmaymiz. Bolalar bilan faqat. Bu yerda bolalarni, birinchidan, bolalarni psixikasiga ta'sir qiladi. Baribir bu yerda og'ir jinoyat sodir qilganlar ham. Asosiy vazifamiz bu bolalarga sharoit qilib beraylik, qaraylik, boqaylik. Ertaga bular jamiyatga qo'shilishi kerakku. Biz baribir ham fuqaromizku hammasi bu bolalar. Albatta, bu yaxshi baribir ham tarbiya olaylikku albatta bular. Onalari bilan hech qanaqa. Albatta, bularni psixikasi ham полностью buzildi bolalar. Bolalarni o'qitaylik, tarbiyachilik olib kelaylik, chiroyli muhit qilib beraylik. Kechasi kelib onasi bilan uxlasin, mayli, kechqurun qarasin bolasiga. Bu biz farzandlarimiz, nima qilamiz endi? Qarashga majburmiz, qaraymiz. Chiroyli hayotdan qilmaganda bular ham. Tashlab qo'ygan. Мы должны понимать, делать выводы из этих всех наших ошибок. Они здесь все потому, что вовремя мы за ними не смотрели. Ishlashimiz shart. Prezidentimiz qarorlari, ishlaymiz endi hammamiz birgalikda.